oksidlanish daraja oksidlanish qaytarilish mavzusi 10 test kalsiy gidrokarbonat pirofosfat kislota va silan birikmalaridagi uglerod fosfor va kremniyning oksidlanish darajalarini aniqlang demak kalsiy gidrofosfat tarkibidagi uglerodni oksidlanish darajasi so'ralyapti demak kalsiy gidrokarbonat tarkibidagi fosfati bormi demak karbonat gidrokarbonatada uglerod plus to'rt oksidlanish darajada bo'ladi buni qanday topish mumkin agar buni noma'lum deb belgilab oladigan bo'lsak x uglerodni demak kislorod 2 ikki okslanish darajasida bo'ladi vodorod 1. bir kalsiy demak 2. ikki hammasini yig'indisi nol bo'lishi kerak plyus ikki plus qavs ichida 1 vodorod plus uglerod x plus, minus 6. minus olti bu ya'ni kislorod uchta kislorod minus ikkida minus olti ko'paytirilgan 2. demak minus olti plyus bir ya'ni bu minus besh bo'ladi minus beshni ikkiga ko'paytirsak minus 10. minus o'n ikki x bo'ladi plyus plyus 2 barobar 0 barobar nol bordi bu bar yerda ham hammasini yig'indisi ga teng bo'lishi kerak Xo'p, endi bu yerdan 2 x minus sakkiz teng nol kelib chiqadi x teng plus to'rt ya'ni bu yerdag x uglerod plyus to'rt bo'lishi kerak endi xuddi shunday qilib qolganlarini ham hisoblasak bo'ladi ash to'rt p 2 o 7 piro fosfat demak minus ikkidan minus o'n to'rt bo'ladi minus o'n to'rt demak ikki k plyus to'rt minus o'n to'rt plyus to'rt minus o'n minus o'nni nol qilish uchun mana bu ikki ks o'nga teng bo'lishi kerak plus o'nga demak har bittasi plus beshdan fosfor plus besh demak plyus to'rt 5 besh degan javoblar ketyapti qaysi variantlari d va s variantlari plus to'rt plyus besh endi silan kremni H4. vodorodni elektr manfiyligi kremniydan katta demak vodorod bu yerda minus bir bo'ladi minus to'rt bo'ladi to'rtta vodorod minus 4. Tort. minus to'rtni plus to'rt nolga aylantiradi demak plyus to'rt plus besh plus to'rt s variant Плюс турт плюс бич плюс турт вернемся вариант.